Davlatimizning rahbari parlament va xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida bugun yurtimizda neft, gaz, kimyo, metallurgiya, mashinasozlik, qurilish materiallari, to'qimachilik, charm poyabzal, oziq-ovqat hamda shu kabi yashil iqtisodiyot bilan bog'liq sanoat tarmoqlarining iqtisodiyotimiz drayverlariga aylanishi uchun barcha sharoitlar mavjud ekanligini qayd etgan edi. Buni o'tgan yildagi raqamlar ham tasdiqlaydi. Birgina charm poyabzal va moynachilik tarmog'ini tahlil qilaylik. Mazkur yo'nalishda 2020-yilda 3.6 trillion so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilgan. Shundan 401.3 million dollarlik mahsulot eksportga yo'naltirilgan. Quvonalisi endi O'zbekistonning charm poyabzal mahsulotlari AQSh, Birlashgan Arab Amirliklari, Kuvayt, Latviya va Moldova kabi yangi manzillarga ham yetkazib berilmoqda. Muxbirimiz Farg'ona viloyatidan mavzuga oid lavha bilan dasturni davom ettiradi. Garvard universiteti tadqiqotlariga ko'ra, mamlakatimiz 50 dan ortiq sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishda barcha imkoniyatlar va nisbiy ustunliklarga ega. Prezident parlament va xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida qayd etganidek, iqtisodiy o'sishga avvalo raqobatbardosh sanoat zanjirlarini yaratish hamda bunday loyihalarga investitsiyalarni ko'paytirish orqali erishiladi. Birgina charm poyabzal va moynachilik sohasida amalga oshirilgan islohotlar va tadbirkorlarga berilgan imtiyozlar sabab tarmoqda investitsiya, eksport, mahalliylashtirish dasturlari o'z vaqtida samarali amalga oshirildi. Sohada xususiy sektorning tashabbuslari va yangi loyihalarni qo'llab-quvvatlash hamda kooperatsiyani rivojlantirish natijasida bundan bir necha yil avval Qo'qon shahridagi sobiq konchi zavodi negizida bir nechta turdosh korxonalar tashkil etilib, ulardan teri mahsulotlarini qayta ishlash hamda charm sanoat korxonalariga tayyor charmni yetkazib berish tashkil qilingandi. Davlat rahbarining murojaatnomasida tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan tashabbus va takliflari soha korxonalarining imkoniyatlarini kengaytirmoqda. 2016-yilda faoliyatimizni boshlaganmiz, mana shu Prezidentimiz tadbirkorlarga tashabbuslaridan 4 yillik tekshiruvlardan ozod etilganmiz. Mana shu mavzuda bizni hech qanaqangi tashkilotdan kelib bezovta qilishgani yo'q. Mana shu 4 yil mobaynida biz o'zimizni rivojlantirib, o'zimizni o'stirdik va mana shunda ekspertlarga salohiyatlarimizni yo'llantirib, katta natijalarga erishdik. Prezidentimizning murojaatnomalarida yana tadbirkorlarga qulaylik yaratildi. 1 yil mobaynida yana tekshiruvlardan ozod bo'lishdi, aytib o'tishdi. Mana shu tekshiruvlarning 1 yilga uzaytirilishi nafaqat bizga, balki boshqa yangi tadbirkorlar ish boshlay turganlarga ham bu qo'rqmasdan ish boshlashlariga imkoniyat yaratildi. Bugunga kelib Qo'qon shahrida 15 ta yirik sanoat korxonasi hamda 2300 dan ziyod kichik va mobil ishlab chiqarishlar faoliyat ko'rsatib turibdi. Sobiq konchi korxonasi negizida ish boshlagan Bolajon Orzusi korxonasi ham asosan bolalar va kattalar poyabzallarini tayyorlash bilan shug'ullanadi. Raqamlarga nazar tashlasak, o'tgan yilda korxona 2 million dollarlik mahsulotni xorijga eksport qildi. 2021-yil bu ko'rsatkich yana ortishi kutilib, yangi bozorlarga kirib borish maqsad qilingan. Korxona bu ko'rsatkichlarga erishda davlat rahbarining parlamentga yo'llagan murojaatnomasida yo'naltirilgan imkoniyatlar asos bo'lishini qayd etmoqda. Prezident parlamentga yuborgan murojaatida yoqqan tomoni shu valyuta konvertatsiya masalalari. Avvalo bir 4 yil oldin u narsa umuman yo'q edi. Hozirgi kunda bir 3 kun, 4 kun vaqt olyapti bizda. Endi prezidentimiz taklif qilyaptiki, yangi onlayn platforma yarataylik. O'sha yerda o'sha onlayn konvertatsiya qilib, bir yarim soatda shu konvertatsiyani masalasini hal qila olaylik. Agar bu ishlar amalga oshsa, ish jarayonimiz yana ham jadallashadi. Masalan, o'tgan yili biz 2 million dollarlik eksport qilganmiz. O'sha valyuta konvertatsiyani bir yarim soatda bo'ladigan bo'lsa, yana ham o'sadi. Ana shunday samarali faoliyat ko'rsatib, 2020-yilni ulkan marralar bilan tamomlagan korxonalardan biri Premium Laser ishlab chiqarish quvvati ham o'tgan yildagi sinovli davrga qaramasdan o'z faoliyatini barqaror davom ettira oldi. Hamda mahsulotlarni mahalliy ishlab chiqaruvchilar va xorijdagi hamkorlarga yetkazib berdi. Bir yilda 220 ming dona teri mahsulotini ishlab chiqardi va bundan 35%ini eksport qilishga muvaffaq bo'ldi. Hozirgi kunda biz mahalliy ishlab chiqaruvchilarga o'z mahsulotlarimizni doimiy yetkazib beryapmiz. Bundan tashqari 2020-yil qanchalar og'ir kelmagan bo'lsa ham 1 million dollardan oshiqroq eksport qilishga muvaffaq bo'ldik.
Qo'qonda 2020-yilning 10 oyi davomida 2.5 trillion so'mga teng sanoat mahsulotlari ishlab chiqarildi. 2019-yilning mos davriga nisbatan o'sish 1.5% ni tashkil etdi. Jami 37.7 million AQSh dollariga teng investitsiya jalb etildi. Xususan Singapur, Germaniya, Turkiya, Xitoydan xorijiy kapitallar kiritildi. Shuningdek 90 million 663 ming AQSh dollariga teng hajmda mahsulot eksporti amalga oshdi. Chet el kapitali asosida amalga oshirilgan loyihalarni charm sanoat korxonalari faoliyatida ham kuzatish mumkin. Masalan, sobiq konchi korxonasi negizida yana bir ishlab chiqarish korxonasi tashkil etildi. U asosan poyabzal tayyorliklarini quyishda zarur bo'ladigan pressforma, ya'ni qoliblar tayyorlash uchastkasi sanaladi. Siz ko'rib turgan mazkur xona poyabzal tayyorliklarining turli dizaynlarini yaratish uchun mo'ljallangan. So'ngra u avtomatlashtirilgan dastgohlarda tayyor holatga keltiriladi. Shundan so'ng mutaxassislar zargarlarga xos tarzda har bir qolibga qo'lda ishlov beradilar. Qoliblar tayyor bo'lgach, ularni ishlab chiqarish uchastkalariga yuboriladi. Buning natijasida tayyorlanayotgan poyabzallarning narxi bir necha barobarga arzonlashadi. Intiluchan qo'qonlik tadbirkorlar tomonidan charm sanoat tizimida amalga oshirilayotgan bu ishlarning joriy yilda davomi bor. Mahalliylashtirish dasturi asosida 2021-yil charm sanoat korxonalari faoliyatida juda zarur bo'lgan yelim xom ashyosini ishlab chiqarish uchastkasi ham ishga tushiriladi. Nafaqat biz mebel ishlab chiqaruvchilar, tekstilda ishlaydi, sumka ishlab chiqarishlarda ishlaydi bu narsa. Keyingi navbatda keyingi qadamimizda klei ishlab chiqarishda biz eksport qilmoqchimiz. Raqobat qilmoqchimiz Turkiyaga, Xitoyga. Farg'onada 2021-yilda charm poyabzal mahsulotlarini ishlab chiqarishga yo'naltirilgan yana 6 ta yangi loyiha amalga oshirilishi rejalashtirilgan.